yengil Da'vatni havalanmasın. tushunmagan bo'lsa, hurmatli hamkorlar, o'zingizni savolingizni berishingiz mumkin, mikrofoningiz yoqib. Faqat bitta-bitta berasiz, javob bo'lgandan keyin keyingi savol berilishi mumkin. Belirle savali ilan. Qareylar, men sizlarga 1 million lirani ham bir tushuntirib o'tdim bo'lmasam-da, o'zi musulmon har doim ham tashab turardilar, guruhdagi baraka topsinlar. Ana o'shani 1 millionligini tushuntirib o'taman, qarang. Siz o'zingiz hamkor bo'lgansiz 1 millionlik paket bilan va sizni tegingizdan ikkita 1 millionlik tushsa, siz 26 ming so'm binardan olasiz, liniyadan bo'lsa 152 ming so'm olasiz. Siz o'zingiz hamkor bo'lgansiz 1 million so'm bilan, sizni tegingizdan ikkita 2 million so'mlik hamkor bo'lsa, siz 52 ming so'm binardan olasiz, liniyadan 152 ming so'm olasiz yana. Endi siz o'zingiz 1 million bilansiz, lekin sizni hamkorlaringiz 3 million so'm bilan hamkor bo'lishgan. 78 ming so'm siz binarga olasiz va liniyaga yana 152 ming so'm o'sha holatda olasiz. Endi siz bu 1 millionli paketdasiz va 4 million 120 ming so'mdan ikkita hamkoringiz tushdi. 130 ming so'm binarga, 152 ming so'm liniyaga olasiz. Bundan oshig'ini ololmaysiz. Siz hamkor bo'lgansiz 1 million bilan va ya'ni 12 million so'mlik ikkita hamkoringiz bor. Siz 391 ming so'm binarga, 152 ming so'm liniyaga olasiz. Endi bu 5% beradi, chunki o'sha endi siz 24 millionlik ikkita hamkoringiz bo'lsa 783 ming binarga, 152 ming so'm liniyaga olasiz. O'shaning uchun sizni paketingiz qancha kichkina bo'lsa, shuncha daromadingiz kichkina bo'ladi. Chunki siz tegizdigilarnikini ham juda katta nimasi bo'ladi-da baribir. Nima deydi? Bir-biriga ta'sir qiladi, ta'siri bu. Siz 2 million bilan hamkor bo'lib turib, 1 million 1 milliondan hamkor qilsangiz, 31 ming so'm olasiz binarda. Liniya o'sha holaticha. 2 million 2 milliondan hamkor qildingizmi? 62 ming so'mgina olasiz binar. Ko'rasizmi? Lekin qiladigan ishingiz bir xil hammasida. O'shaning uchun insonlarga iloji boricha ko'proq tushuncha beringki, farqini tushuntirib bering. 1 millionlikni farqini, 2 millionlikni farqini, 3 millionlikni farqini, 4 millionlikni farqini. O'zbekiston sharoitiga xos 4 millionlikni spetsial o'rta holat qilib olinganki, o'sha bir kunda 100 dollar imkoniyati bo'lsa har bir insonni deb berilgandi. Siz 2 million bilan hamkorsiz, 2 ta 3 millionlik hamkoringiz bo'lsa 94 million binariga, liniyaga 152 million so'm olasiz, ko'ryapsizmi? 2 ta 275 PV likdan hamkoringiz bo'lsa 156 ming so'm olasiz. Ko'ryapsizmi? O'shaning uchun qancha katta o'zingiz paketda bo'lsangiz, shuncha ko'p daromad chiqib kelaveradi aziz hamkor. Ko'rasizlar, masalan, men 3 million bilan hamkor bo'lgansiz, 2 ta 3 million so'mlik hamkoringiz bor sizda. Bor yo'g'i 109 ming so'm olasiz liniya binarga, 456 ming so'm olasiz binarga. Ko'rsa, endi 3 million so'mlik sizni hamkoringiz bo'lsa, lekin siz o'zingiz 3 million so'mdan bo'lsangiz, 182 ming deylik, binarni o'ziga olasiz, 456 ming so'm liniyasiga olasiz. Endi siz katta paketdasiz, ya'ni 275 PV-dasiz, 41800 olasiz binariga. 152 ming so'm liniyaga. Boya aytganimdek, har bitta joyda upgrade qilinsa, yana binariga va liniyasiga qo'shib beradi. Chunki siz 4 millionlik paketdasiz. Lekin beta qo'shib bermaydi. Chunki siz paketingiz kichkinada. Endi beta ko'rasiz-a? 110 PV-lik, ya'ni 2 million so'mlik hamkorini. Man bitta ham mana ko'rasiz, o'zingiz 4 millionlikdasiz, lekin 2 ta 3 millionlik hamkoringiz bor.
125 ming so'm binardan olasiz, 456 ming so'm liniyadan olasiz. Lekin siz 4 million 120 ming so'm bilan hamkor bo'lgansiz, tegizdan ikkita sizga 12 million so'mlik tushsa, bu sizga daromadlaringiz ham oshib boradi, chunki betta siz 10% da bo'lasiz. 10% edi. Bu 8% bilan hisoblangani. O'shaning uchun buni ko'rsatmadim. Mana men bitta boy ko'rsatgandek 313 ming so'mdan olishni boshlaysiz. Aziz hamkorlar, haqiqatan siz taqdimot o'tganingizda to'g'ri, o'sha 1 million so'mlik ham bor, 2 million so'mligimiz ham bor, darom paketlarimiz 3 million so'mligi ham bor. Sizga qaysi birini ko'rsatib beray deydi. Endi u misol uchun deyish mumkin, 2 million so'mligini ko'rsatib bering, 3 million so'mligini ko'rsatib bering desa, siz shartni olingda ko'rsatib bering. Keling endi sizga men sizga yana 4 million 120 ming so'mlik paketimni ham paketimizni ham ko'rsatib beray deydi. Shartda ko'rsatingiz, siz bir kunda 1 million 97 ming so'm olish imkoniyatiga egasiz. Mana shu 4 million 120 ming so'mdan umringizda bir marta pul tikkan holatida hamkor bo'lsangiz deb ko'rsatib bering. Insonlarga tushuncha bersangiz, ular ham shunga nima deydi, ongiga singdirishni boshlaydi. Mana kuni kecha qaysi kun edi? Yakshanba kuni bu taqdimotimizda bize o'shanda ko'rsatib berdik 4 million so'mlik paketni va 24 million so'mlik paketni ko'rsatib berdik. Ana o'shanda 2 kishi chiqdi-da, ikkita yangi kelgan taklif bor ekan. Bular bizga birga to'lashiga katta paket ulanamiz dedi. Chunki etda ham sizni voucheringiz ham ko'p bo'ladi, ya'ni 90 million so'm sizga voucher beradi. Siz agar korona paketida bo'lsangiz, siz joyingizni upgrade qilsangiz ham sizga o'sha nimasini ham ko'tarib beradi. Va uchrizi ham yana qo'shib beradi sizga upgrade qilgan holatingizda ham. Endi savolingiz bo'lsa, savolingizni beringlar. Mumkinmi bitta savol bersak? Aytaylik 4 millionlik paketdamanda, bir tomonimizda 4 millionlik, ikkinchi tomonimizda 1 millionlik bo'lsa, qancha o'rtada nima? 1 millionlikni olasiz siz. 41800 binarga olasiz, 152 ming so'm liniyaga olasiz. Ha, rahmat, mayli. Rahmat. Ha. Bering savolingizni yana. Chunki har doim daromad berayotganda bilamiz, bizga kam tarafdan beriladi, ko'p tarafdan bera olmaydi. Agar boya aytganimdek upgrade qilsa, o'sha 1 millionlik odamingiz yana 1 million 1 million qo'shadimi yoki bo'lmasa sразу 4 million to'laydimi? Ana o'sha joyini upgrade qilib, o'sha 275 PV-likka unda 1 million bilan hamkor bo'lganda inson o'sha 4 million 120 ming so'm bo'lmaydi 275 PV, ya'ni platinaga chiqishi uchun. Unda 5 million so'mga aylanib ketadi. O'sha paketini o'zi. Ana o'shanda u 275 PV-ga chiqadi. Sizga qo'shimchasiga yana o'sha binarlaringiz ham chiqadi, sizga qo'shimchasiga liniyalaringiz ham chiqadi. Mayli, insonlar ketib qolgandan ko'ra, mayli shunaqa imkoniyatini ham berishimiz mumkin hozir uje. Chunki oldin liniyasiga qo'shib bermasdi, hozir qo'shib beryapti liniyasiga ham. Ya'ni yo'qotib qo'ymaysiz demoqchiman, salkam 700 ming so'mingiz yo'qotmaysiz, ya'ni keladi sizga. Lekin baribir insonlarga farqini tushuntirib bersangiz, imkoni bor inson baribir 4 million 120 ming so'm bilan hamkor bo'lgani yaxshi. Hozirgi paytda o'rta daromad turimiz mana shu 4 million 120 ming so'mdan ham juda ham yaxshi chiqyapti. Biz o'sha aytganimdek upgrade qilgan paytimda men buni farqini rosa ham yaxshi bilganman deb bir pastda chiqib ketadi u to'lagan summangiz summasi. Nima deydi, qo'lingizda tovaringiz bo'ladi, sizga katta daromadlar chiqishni boshlaydi. O'sha 261 ming so'm bo'lgan paytida ham meniki o'sha upgrade qilganimda oldingi 209 ming so'mdan 4 millionlikni olganda biz 261 ming so'mdan olardik. Ana o'shani o'zida ham rosa katta baraka bor edi-da. Hozir va shukr Xudoga behisob shukr, undan ham katta baraka bo'ldi.
Oşan için imkanı bar insanla imkaniyetten faydalanıp çayını kurtarıp alışını tavsiye kılama. Hakikatte imkaniyet bu narsa. Oşa turmülüyorum rızı girmem menge hamkor bu genle ki bana oziz turmülüyorum rızı girmem menge 275 gibi ya hamkor bu dizide. Lekin oşa çap tarafı izdeki, on tarafı izdeki hem turmülüyorum rızı girmem menge koşuldu. Oşanda oşa hamkor bir oyda yok iki oyda kançadır vaxtta joyunu kurtarsa. Liniyani yana qo'shib beradi. Avval qo'shib bermasdi. Beradi. Beradi, beradi. Ha. Oldin liniyani qo'shib bermasdi, hozir qo'shib beryapti. O'shasi voy zo'r bo'libdi dedik. Biz taklif berganlarda ustozimiz Dilbar Usmonova taklif berganlarda binarni oshirish taklif berganlar-da. Lekin korporatsiya bina liniyasiga ham qo'shib beradigan qilib beribdi. Vashi zo'r dedik-da. Va haqiqatdan xursand bo'lib ketdik eshitganda. Da, o'shanda 4 million 120 mingga hamkor tushib, 1 million 97 mingni olib bo'lgandan keyin yana o'sha odamni o'zi yangi joy ochmasdan turib, o'zini joyini ko'tarsa, yana liniya olinadi. Agar o'zi ko'targan bo'lsa, joyini oladi, bo'lmasam ola olmaydi. Mana siz 4 million 120 ming so'mda turibsiz-da, musulmon. A sizni tegizdigilar joyini upgrade qilyapti. Sizga bermaydi. Da, men o'zim ham o'sha joy ko'tarishi. Siz upgrade qilib turib, sizni tegizdinglar keyin ko'tarsa, unda beradi. Siz o'zingiz kichkina paketda bo'lib turib, tegizdik hamkorlaringiz joyini upgrade qilsa, unda sizga bermaydi-da. Chunki sizdan kichkina paketda bo'lgansan, menga ishonch bildirmagansan deydi korporatsiya. Unda sizga hamisha tagizdagidan kattaroq paketda bo'lish kerak ekanda, ularning upgrade sizga qo'shish daromad qo'shilish uchun, to'g'rimi? Ha, hozir eng katta paketimiz bizani hozir emas, o'zi har doim bo'lgan mashqaroni 15% lik kelgan paketimiz. U paket 24 million 720 ming so'm deb umumiy hisobi. Hozir 4 million 120 ming so'm bilan siz hamkor bo'lgan bo'lsangiz, yana 20 million 600 ming so'm qo'ysangiz, sizga yana 5 ta qo'shimcha pashini nabor beradi. E siz korona paketiga o'tasiz, ya'ni 1650 PV-lik paketiga o'tasiz va sizni tegizdan qaysi paketdan tushidan qat'iy nazar sizga 15% ini beradi. Da, binarda o'zidan qaysi 400 ming chiqadi? Ha, qat'iy 400 ming chiqadi. Qaysi sizni 55 PV-dan tushadimi yoki bo'lmasam 110 dan tushadimi? 275'den çoğuna farkı yok. Hamasından 15%'dan beradi sizge. Bu 55 PV, 110 PV binar bir kıl çıkı uğradı. Korona statüste bu siz. Korona statüste bu siz. Hama paketti 15%'ını beradi sizge. Hama paketti binarını. Bu degeni bu Doda paket degeni kendi. Doda paket. Hatta. Dekor ki korona maz diye attı bilen. Şimdi. Rahmet, rahmet. Mes yakışı şanslı bu. Allah haklısı. Fakat etkendik. Gazige başlı bir şeyler şükürü. Halas. Bu oldu. İnşallah. Da, hurmatli hamkorlar, agar kimda mana bu 6-chi, 5-chi, 4-chi daromad turlaridan tushunmagan bo'lsangiz yoki yoza olmay qolgan bo'lsangiz, qayta o'sha savolni berishingiz mumkin mikrofoningiz yoqib. Sizga yaxshilab tushunish uchun. Endi to'g'ri tushunaman, hali yangi bo'lgan hamkorlar bittada zo'r tushunib olishga qiyin bo'ladi. Chunki nima deydi? chuqurlashib ketgandek bu daromad turi. O'zi bu daromad turini tushunish ham keragi yo'q. Kichikliklar ko'proq so'raydi. Mana bitta qanaqa bo'ladi, mana bu yerda qanaqa bo'ladi. O'zi elektron holatda shunaqangi mushni qilib hisoblab sizga cho'tki chiqarib beradi. Faqatgina sizni qiladigan ishingiz hali statusga chiqmagan bo'lsangiz, nima desam bo'ladi? 30 PV-ga tovar obrot qilib qo'ying bo'ldi. Hali statusga chiqmagan bo'lsangiz bor yo'g'i 30 PV-ga tovar obrot qilib qo'ying bo'ldi. Qolgani o'zidan sizga hisob kitob qilib chiqarib beraveradi korporatsiya. Agar siz statusga chiqqan bo'lsangiz, menejerga chiqqan bo'lsangiz, qo'ying bo'ldi. Qolgan hamma daromad turdan bemalol sizga chiqib turaveradi. Shu
Uning uchun miyamiz to'ldirishimiz shart emas. Lekin to'g'ri sertifikatlar bilan suhbatlashganingizda sertifikatlar so'raydi. Uning uchun qisqacha bo'lsa ham ma'lumotga ega bo'lishingiz kerak bo'ladi u holatida ruxsat berish uchun. Beringlar savollaringizni. Endi xudo xohlasa, PV tabara burutda PVni narxlar, ya'ni 1 PV, 2 PV o'sha bo'yicha hozirroq tushuntirib o'tsangiz. Faqat PVni o'zini. Xo'p. Zapisni tashavarishadi. Qarang, 1 PVingiz O'zbekiston pulida hozir o'g'irib olay naqani. Xo'p, O'zbekiston pulida 1 PVingiz PV'miz teng 10 ming so'mga. Bu qanaqa holatda? Bu siz buni daromad olayotgan holatingizda 10 ming so'mga hisoblaydi. Lekin PV tovar oborot urayotganingizda, misol uchun, kol zubnoy pastamiz bor, bu 1 PV'ni beradi bizaga. Bu 30 ming so'm turadi. Siz endi nima bor yana? Vitaminimiz bor. Vitaminimiz bor. U ham 1 PV'ni beradi. Lekin bu 33 ming so'm turadi. Ko'ryapsizmi? Pomadamiz bor. U ham 1 PV'midi? 52 ming so'm turadi. Ko'ryapsizmi? Zubnoy щёткамиз бор. У 1 PV'ni beradi, 22 ming so'm. Ko'ryapsizmi? Men nega buni yozyapman? Chunki bu siz tovar olayotgan vaqtingizda narx navo rol o'ynamaydi. Mana bunaqa 10 ming so'm ekan-ku demaydi. Lekin boyiga 100 PV bo'lib turib, sizga minus 60 PV maksimalni PV'sini olib tashlaydi-da, 40 PV'giz qoldimi? Mana shu 40 PV'ni ko'paytirasiz 10 ming so'mga. Ko'ryapsizmi, daromad olayotgan vaqtingizda mana bu 1 PV'giz 10 ming so'mga aylanib oladi. Ana shundan sizga keyin daromad chiqarib berishi boshlaydi. 10%ini, 5%ini, 20%ini chiqarib berishi boshlaydi. Tushunarli bo'ldi? Shu yerda bitta savol berib o'tsak bo'ladimi? Mayli. Nakapitindagi PV'lar qanaqa bo'lib hisoblanadi? Mana so'mga aylantirganda. Накопительный счетта PV ile yok ku. Bal bor накопительный счетта. A, ular bal bo'ladi. A, shu baldan shunda agar pul qilib oladigan bo'lsa qanaqa bo'ladi? Ili ular dollarda bo'ladimi? Ha, uni yechib ola olasiz. Masalan, mashina olmagan pulni oladi. Da, uni 1 balis 100 dollarga teng. 1 baliz 100 dollarga teng bo'ladi. Unda kapitalni ishlatdi. Ustoz, tushunarli. Hozir mana shu 100 PV, 60 PV 10%ini chiqarib berdingizku, u o'sha hamkorni o'zini urgan joydan, agar tegidagi shaxsiysi ursa-chi, agar o'zi qanchadir urdi, lekin tegidagi shu PV'ni urib qo'ydi. Unda bu Bana musulman siz hazır menedjersiz. Sizi şahsi taklif qilgan insoningiz 100 PV ursa, sizge ham 5%ini beradi, ham 20%ini beradi. Tushundingiz mi? Agar sizi şahsi giz bo'lmasdan, sizi şahsi izi şahsisi bo'lsa, sizi şahsi taklif qilganingiz 5%ini oladi, siz 20%ini olasiz. Çünkü siz menedjersiz. Haqiqatda ishoninglar menejerga chiqqandan keyin katta-katta daromadlarga ochilishi boshlaysizlar haqiqatda. O'shaning uchun tez-tez menejerlikka harakat qilish kerak va ne to'lka menejerlikka, starshilikka, direktorlikka tezlikda statuslarni yopishga harakat qilish kerak. Status yopish uchun PV tovar oborotingizga o'tadi komandangizga ham va yangi bo'lgan xaridlar ham o'tadi. Hammasi o'tadi. Mana qarang. O'tqizib olib yoqqa.
Qari, yengi bo'lgan hamkorda 442.00 ko'rsatib qo'ygan i bu yo tarafiga ham ikkinchi rayoniga ham 442.00 deb qo'ygani, to'g'rimi? Ana endi har bitta xarid tushganda, ya'ni 4.120.000 so'm bilan tushganda 2.75 minus bo'ladi. Ya'ni mana bu yerdan 2.75 minus bo'lib ketaveradi. Har bitta xaridingiz tushganda 2.75 bo'lib ketaveradi. Agar siz deylik filtr oldingiz, unda bu 120 pivi bo'ladimi? 1.20 minus bo'ladi. Tushunyapsiz? Agar siz 50 pivilik narsa olayotgan bo'lsangiz, 0.50 minus bo'ladi. Bu pivi barobar o'tingizda. Agar sizning tegingizda 55 pivilik, ya'ni 1 million so'mlik hamkoringiz tushsa, 0.55 minus bo'ladi. Mana shunaqa qilib, manbetdagi pivingiz kamayib ketaveradi. Bu ham xariddan o'tadi, xariddan kamayadi, hamda PV tovar oborotidan. Bu o'zingiz qilgan PV tovar oborotidan sizni joyingizdan kamaymaydi. Sizni tegizdagi komandalaringiz qilgan PV tovar oborotidan sizni joyingizdan minus bo'ladi. Siz qilgan PV tovar oborotingizniki tepangizdagi ustozlardan minus bo'ladi. Tushunyapsizmi? Bunda PV tovar oborotiki minus bo'lishi uchun nima deydi? Bir-biriga ulangan bo'lish shart emas, zanjir bo'lib ketgan. Shaxsiy bo'lmasa ham, uni tegidigilar qilgan bo'lsa bo'ldi, chiqib ketaveradi sizga, minus bo'laveradi. Lekin daromadini faqat shaxsiy takliflar bir-biriga zanjir bo'lib ulangan holatida oladi daromadini. Lekin PVsi zanjir bo'lib ulanmagan bo'lsa ham overadi. Minus bo'laveradi PVsida. Tushunarlimi? Juda ham zo'r chizib tashladim-da, o'zi ham bor-ku. Mashina promotionlariga, ustoz mashina promotionlariga ham o'tadi. Hozir qaysi oygacha har bitta hamkor o'zidan qancha PV, 1000 PV urish kerakmi? Mashina promotionlariga qo'shilish uchun. Qarang, avto promotion nazar. Siz 1-avgust holatida menejer bo'lmagansiz, member bo'lgansiz, ya'ni hamkor bo'lgansiz. Ana u holatida siz kam tarafingizdan o'sha 1-avgust holatida kam tarafingiz qaysi tarafingiz bo'lsa 50 ming PV qilishingiz kerak. 50 ming PV. Bu har bir 50 ming PVingizga sizga 21 million necha bo'ladi? 750 ming so'mmi? Shunaqami musulmon? Shunaqa pul beradi. Har bir 50 ming PVingizga. Bu 50 ming PV qancha bo'ladi? 181 kishi bo'ladi. Siz bu orada menejerlikdan ham oshib ketib bo'lgan bo'lasiz. Endi qarang, shunaqa holat borki, ustozlarni mana shu 50 ming PVsi, o'zi bilasizmi, nechta 20 ta, 27, 30 marta ham aylanib ketdi. Tasavvur qiling. Ko'paytiring 21 million, 22 million deylik, 22 millionni 30 baravariga ko'paytirib ko'ring. Tushunyapsizmi? Bu salkam 700 million degani. Endi qanaqa bo'ladi? Mana siz turibsiz. Siz 1-avgustda bu yoq tarafingiz o'sib ketgan, bu yoq tarafingiz o'sayotgan holatda. Mana shu tarafingizdan 50 ming PV o'tish kerak. Bunda ham xaridlar o'tadi. 2.75 o'tadi. Ham sizdagi PV tovar oborotlar hammasi minus bo'lib boraveradi. PV tovar oborotlar minus bo'lib boraveradi. Ustoz, mana hozir rivojlanayotgan taraf va ko'p taraf hisobladingiz-ku, lekin qanchadir vaqtda 6 oyda, 7 oyda joy almashib qoldi. Bu taraf ko'payib ketib qoldi endi. Bu taraf rivojlanib qoldi. Hech narsa qilmaydi. O'shanda mash tarafi hisoblanaveradi. Hisoblanib ketaveradi. Bu 1-avgust 01-08 oy 2022 yilgacha bu tarafingiz sizning kam tarafingiz hisob ketaveradi. Endi 1-avgust keldingizda sizda 31-iyulda mana bu tarafingiz sizni ko'payib ketgan, bu tarafingiz kam bo'lib qolgan. Endi siz bu yo tarafingiz bilan ishlashingiz kerak bo'ladi. Joy almashadi. Tushunyapsizmi? Joy almashadi. Endi xudo xohlasa avgust kelsa o'shanda yana aniq bo'ladi, chunki men sayohatlarda ham nima bo'lib qoldi, o'sha rejim almashadi degan.
buyoq o'tib oladi. Sizni kam tarafingiz buyoq bo'ladi. Endi buyoqqa siz u paytda уже siz menejerim 50 ming PV nechtasini 2 3 tasini qilib tashlagan bo'lsangiz, уже siz bu yerda 50 ming PV emas, 70 ming PV qilasiz. Bu birinchi stupenkiz bo'ladi. Ya'ni birinchi zinada siz menejerga chiqib bo'lgan bo'lsangiz 70 ming PV qilasiz va qolganiga 70 ming PV'ni to'ldirib bo'lganingizdan keyin 50 ming PV'dan qilib ketaverasiz. Tushunasizmi? Mana shu zinadan o'tib olsangiz bo'ldi. Da. Menejer bo'lgandan o'zi sraz 70 ming PV hisoblanadi. Agar menejerni ochmasdan 3-4 marta aylantirsa ham baribir 50 ming PV'dan hisoblanib ketaveradi. Xuddi shunaqa. 1 avgustda siz mana u menejer bu bo'ldingiz-da. Endi sizga birinchi zinangiz 70 ming PV bo'ladi. Birinchi zinangiz 70 ming PV bo'ladi. Undan keyin 50 ming bo'ladi. Tushundingizmi? Endi shunaqa bo'lib qolishi mumkin, bir xillada ulgurmadi 50 ming PV bu yo taraf 50 ming PV qilish ulgurmadi, boringki o'tdi. Kuyib ketadimi? Kuymaydi. Bu kuymaydi. 20 ming PV ni dedi. 1 avgustdan keyin qilsang ham, men senga keyingi 1 avgustga o'sha pulingni berib yuraman dedi. Tushunmi? Kuydirmaydi. Yana 50 ming qo'yasiz. Yana 50 ming qo'yasiz. Tushunasizmi? Chunki hali menejer bo'lmagansiz bu yerda. O'shaning uchun 50 ming qilib ketaverasiz. Kuydirmaydi-da? Da, kuymasa ham вообще zo'r. Ha, kuymagani yaxshi. Bizda nima zo'r? Bu korporatsiya nimasi zo'r? O'sha kuydirmasligi zo'r-da. Haqiqatdan vaqti. Hech qanaqa kuyish, o'chib qolish, yonib ketish degan narsa yo'q-da. Ustoz, o'zingiz 4 million 120 mingga hamkor bo'ldingiz-da, o'sha tegingizdagi 4 millionga kirdida, lekin o'sha siz ham joyingizni koronaga ko'tarib oldingiz-da, tegingizdagi shogirdingiz ham o'sha shaxsiyiz, ya'ni o'zingiz tegingizga tushgan birinchi shaxsiyiz ham joyini ko'tardi. O'shanda mana bu promotiondagi shaxsiyalardan nechtasi ketadi hisoblanadi? 5-ta. Faqat shaxsiy joyini ko'tarsa o'sha PV'dan minus qilib ketaveradi shaxsiyga. Ya'ni yangi o'zingiz shaxsiy ochmasangiz ham. Ha, mana siz hozir 4 millionda turibsiz. Komandangizda kimdir o'zining joyini koronaga ko'tarsa, sizga mana shu promotionda 5 ta shaxsiy taklifingizni kuchini beradi. Ya, 4 ta shaxsiy ko'tarsa. Ya'ni 4 ta shaxsiy ko'tarsa 20 ta shaxsiy hisoblangan. O'sha promotionda bajargan bo'ladi. Da. Shunaqa. U tarafi ham yaxshi ko'ryapsizmi? I daromadi ham kattalashadi. Da, birdan ham shaxsiyga o'tib ketsa ham liniyadan chiqarib beryapti. Вообще zo'r. Zo'r bo'ladi. Haqiqatdan ishoninglar, Greenleaf haqiqatdan kuchli korporatsiya, haqiqatdan zo'r daromad beradi. Bunaqa daromad beradigan korporatsiya hali O'zbekistonda yo'q, ishoninglar. Liboyni tekshirib chiqinglar, liboyni ko'rib chiqishingiz mumkin bo'ladi internet orqali. Qopqonlari juda ham ko'p. Hamma kompaniyasinikini qopqonlari ko'p i boringki mayli boshida anu sizni aldab turib zo'r daromad beradi, ya'ni shaxsiylaringizdan beradi. Shaxsiy qilmadingizmi, top o'tirdingiz. Albatta shaxsingiz bormi yo'qmi siz ovurasiz 1 million 97 mingga. Ko'rasizmi? O'shaning uchun zo'rda haqiqatda. Lekin baribir hammaga maslahat beraman shaxsiy taklifini ko'paytirishi. Chunki shaxsiy taklifda boya ko'rdinglar-ku, daromad turlari, PV tovar oborotlardan, ko'rdim qichvatdi. PV tovar oborotlardan nimalardan zo'r daromad beradi haqiqatan. Shunaqa savollaringiz bormi? Nima deysiz? Rahmat, yaxshi. Rost uzilib kelyapti ovozingiz. Bering savolingiz bo'lsa. Gulchehrapa. Ustoz, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Salomatmisiz?
Rahmat sizga. Действительно, juda ham ajoyib bizga berdingiz ma'lumotlar, bilimlaringizdan rozi bo'ling va вообще. Я всё время слушаю, слушаю и всё больше и больше убеждаюсь, какой бы правильный выбор qildik, to'g'rimi ustoz? Va sizga mandi, hammamiz kim bo'tga kirgan bo'lsa, Greenleaf'ga hammasi to'g'ri qaror qilganiga, действительно, Greenleaf korporatsiya bugungi kunda номер 1. Har tavla xmona, ham mahsulotli, bemalol hamingi qo'limizni ko'tarib oborsak bo'ladi. Любой xonadonga mahsuloti ham hech qaysi hal yo'q, что yomon bir narsaga. Любой nimasi nosik, tualet qog'oz nosikmi? O'sha zubochistkagacha nima ko'rsatsa, hammasi действительно eksklyuziv brend mahsulotlar. Ikkinchidan, конечно, это buni orqali beriyotgan daromadlari, endi bu вообще gap yo'q. O'shanga rahmat sizlarga, hammangizga действительно Greenleaf korporatsiya ya shuncha imkoniyatni beriyotganiga bizga o'shanga hurmatli liderlar действительно gazini bosinglar qancha gazinglar qolsanglar qancha o'shanchalik yanem daromadlar ko'paradi yana kashiloklaringiz to'lib ketaveradi ishoninglar bizga mana biz mana hozir bu yerda 2 yildan oshdi mana ustoz siz 2 yildan oshib men 6-chi moyda xudo xolasi 2 yil bo'ladi butga kirganimga действительно amin berdim. Greenleaf korporatsiya imkoniyatlariga, daromadlariga mana ustoz aytdilar, upgrade qilib yuboringlar. Shu upgrade qilganimga rahmat deyman, shu tavsiya qilganingizga действительно, да. Да, ой, rahmat, действительно. Lekin mayli qildik-ku, Xudoga shukr. Да, qildim, shunga har kuni shukrona qilaman. Yaxshiyamki shuni ishni bizga anaqa ustoz aytdilar, qilib yuboringlar. Ba ustoz biladilar nimani tavsiya qilishga. O'shanga rahmat sizlarga. Действительно, mana daromadlar yana marketing oshirganiga hozir eshitib yana amin berdim. Qanchalik bu просто-напросто mana даже mana lazzaki oldimda o'tirib xo'jinib eshitiladi. Слушайте, qancha sizlarga beryapti? Слушай, он и слушает, и слушает. Вот-то нам даромад. Nima balo, bankrot bo'lib ketmaydimi? Shuncha sizda нет. Маша, у него запасов много. Запас на всех хватит, дедам, да? Маша, на хатам, да, у Шанги зор. Ахмад, ин зор джойда бзы. Хурматли лидерлер, ищу они ли, ин зор джойда бзы хаммамыз. Факат хаммасы узымызан қолымызге. Хам даромад, мана саяхатли, саяхат устыда машинали. Mana patriot deb promotion ichiga promotion aylanib ketyapti-da mana. Bitta promotion ichiga yana promotion kirib ketyapti. Mana это вообще просто mana qari. Mana ustoz qari. Ham Misrga kelgan promotion ichiga уже и mashinaga ham ketyapti. Hozir balki promotion yana mashinaning ichiga kirib ketyapti. Hammasi ham o'tgan yig'ilyapti-da. Ham buti ham hurmatli liderlik ham statusli ochib ketyapsiz. Status ochyapsiz, sizga yana mukofot pulini beryapti. Menejer sizga 1000 dollar beradi. Da, starshiy 2000 beryapti. Direktor 3000 beryapti. Yana qarang. Daromadlar kulli o'sha binarlardan, liniyadan tashqari. Daromad ustiga daromad. O'shanga faqat nima qilishimiz kerak? Faqat gazini bosib ishlash kerak dedi. Eng qaymog'ini paka ish shu yengili paka biz 1%da qaymog'i deb именно shu qaymog'ini olib olaylik hammamiz. Hurmatli izlar. To'g'ri kelgan. Da. To'g'ri. Paka yengili kelguncha biz millioner bo'lib olaylik, to'g'rimi? Paka 9% kelguncha 1%ini hammamiz o'shatdik. Biz eng 90% pulini olib olaylik, to'g'rimi ustoz? Birgalikda, to'ppa-to'g'ri. Birgalikda. Maqsadimizga qarab olg'a harakat qilsak, hech narsaga qaramasdan harakat qiling. Biznes sizniki. Nechta pul kerak bo'lsa, o'shancha harakat qilishingiz kerak. Siz agar bir oyda 100 dollar kerak bo'lsa, 100 dollarlik harakat qilasiz. Bir oyda 5000 kerak bo'lsa, 5000lik harakat qilasiz. Lekin o'shani qilgan harakatingizga yarasha korporatsiya beryapti sizga. Ikki qo'llab beryapti. Ma qil, ma ol. Shartini bajar, bemalol xohlaganingcha olgin deyapti. Yana haqiqatdan bo'y aytganingizdek, shunaqa zo'r tovarlarimiz borki, bitta ishlatgan odam yana qaytib so'raydi. Mana bugun bizning uyda iftorlik bo'ldi, singlim o'zi keldi deb.
Moskvaga borganimizda men naskiya olib keluvdim-da, o'shanda olgan edi. Qarang, men necha oy o'tib ketdi. Sho'rpa o'sha naskiyingizdan bormi deb so'rayapti. Ha, bor dedim. Menga ham bor narxda qilib berasizmi? Hech ham de dedim-da. Haqiqatan-da bunaqa xo'jayini ham o'shandan olib kelgan deb, ich kiyimlardan olib kelgandi, muskoylardan o'shanda-da olishgan edi singillarim o'zi xo'jayinlariga ukamga. Ha, yana so'rashadi, ko'rasizmi, birovga podarka qilsa ham, qo'rqmay podarka qilasiz. Shunaqa yuzingiz yorug' bo'ladi. Birovga sotganingiz ham yuzingiz yorug' bo'ladi. Yana qaytib keladi o'zingizga. Ko'chadan olmaydi degan. I daromadlaringiz ham zo'r bo'ladi. Da. Действительно, поэтому хама томолама номер один, да хама том, и товар томондан, и